Amerikada Beverly Hills degan joyda har bir qadamda bankomat bor ekan. Bankomat deganlar bankada tamat degani emas, bankomat pul. Olaverasan bankomat ishlat. Yaponiyada har bir qadamda Wi-Fi bor ekan. Demak, internetga ulanadigan moslamalar. Bizning shahrimizda-chi? Dorixona. To'yxona. To'yxona. Dorixona. Dorixona, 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 dorixona. To'yxona, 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 to'ylar mutonda kak-kak-kak. Oshqozonga bez bor. Yo'talga dori bormi? Saptikach. Yo'tal bor, dori yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Shifokorlarning husni xatiga tushmayapti. Nimadir dori yozib berishibdi, o'qiyapmadim. Beringchi. Qarangchi. E? Ha, tushunarli. Ha. Hozir. Endi siz yoshsiz, ko'zingiz yaxshi. O'qingchi. Qani. Ko'z. Oynak. Ko'zoynak yozibdi. Bor mu ko'zoynak? Bor. 22 misin bana şu yayınca? Gözümde düştü. Şurada bu. Esselamu aleyküm kızım, iyi akşamısınız. Yürek ki buralarsa vereyim. Hazır. Kızım mazam bu mu yaptım? Yürek ki burada ne? Hazır. Hani tırlı teyge taşıydıgan mı, yutadıgan mı, hilliydıgan mı kızım? Yürek ki buralarsa bir var, iltibas sizde. Hazır. Bir minut. Kızım ne? Oldin shoshirishadi, keyin chiqib ketishadi. Bir og'aylim qo'yarda qo'ymay mebel oldirdi. Chiroyli, keng, mo'l. Lekin bir haftadan beri uyqum bir tayri yo'q. Uf, oladim deguncha alaqsirayman. Tutqala tutadimi, ko'chib ketamanmi, alaqsirab yomon tushda ko'ramanmi. Keyin bildim, yong'oqdan qilingan ekan mebel. Yoshligimizdan bizga nima deyishadi? Yong'oq jillani makoni. Demak, biz yong'oq qayoqqa olib ketdik deb jilla kelib qo'rqitamikin deyman. Birga bor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qaraysiz? Rahmat, yaxshi. Doktorlar nima qilibdi bu? Dedim do'konga. Kelib, sizga assalomu alaykum. Rahmat bo'ling. Bu doktorlar nima qilibdi? Ha, bizda ishlaydilar bular. Ha. Yaxshi, meni tashlayotgan deb chapdan beli og'rib qolsa. Qiziq chekasiz. Qani, nima qiziqtiradi marhamat? Mana sanda shu mebel. Yaxshi bo'lar emas. Hammasi bir-biridan ajoyib. Necha pul turadi shu mebel? Mana shu uchalasi bilan kompleks hisoblanadi. 80 million so'm mana shu uchalasi. O'zing, o'zingiz qolgan sekin. Sak, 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 sak. Yaxshimisiz? Narigi bo'limga yuguring, yana kimdir ketdi. Boring, boring, kizlar. Kizlar boring. O'zingiz ketib qoldingizmi? Rahmat, shuningizda endi ketib qo'ygandim. Ilgari biz vaqtimizda bir gap bo'lardi. To'y odamlar bilan, mehmonlar bilan chiroyli bo'ladi.
توی کیو بلند کلم بلند شرایلی بلند توی سنت چلا بلند اوین کلگو بلند شرن تامل بلند یا خواست توی لر میبل بلند شرایلی بلند میبل ایتالیان چه میبل آلشده پرانسوس چه میبل ایتالیان چه فرانسوس چه میبلرده یا تو اروپ بلند بلندم بیت کتبو کوب توگل میاد اون دکرو اوزبی چه میبل آن ساند کورپا توشهی لر یاستو بالش لر کورپا چلر وای یرگ جایی سالم امر گزارالی کلور اون تا اون بیشت بالنر تا خلوب که تا ارگرد پرنسی ها گیرمانه دیسن کشر از باشنام کلین السلام علیکم وعلیکم السلام یاخته میدیم من جدی یاخته منشه میبیلنی ساتوالا من دیوان البته دیدی چکی هماز رحمه بابا سر نیچ برو یتی میلیون آلم کسی گوت هست خواب رحمه برکت آبی بود دیوار ساتلده اید پولیسی گوت رحمست السلام علیکم یخشمس علیکم السلام کریم بونیم احساب تر بود هرچه آدم بر خفته دم بیر خلام میاد من چی بگن داره تقر تخور خواهده شو بگه نمه ایز بارم بسی برکی سیزده یا آدم بیر از سیزده یا شیز کار دیکن خوب خوب خلام میاد من احساب تر نمه در چی کوریز داره پار چی کوریز این تبید که ها تیشتی باید لین تشتیم بود لین بود اگن را دلین من اب دیسکت ازبکستان ترما جماعتان فوتبال داری آذین گه اون لاره. من تاکان کرد چی لاتم یا؟ یا فوتبال کراسس. ها بو دیسکت دم گه ما. خوب فوتبال تماشا کراسس زیرکت خوب کلاس. و تبدیل کردی که تاثیر کم میاد. من اب ازبکستان ترما جماعت فوتباله. سید داری است. اگر بونیم اخلاق مسایس، اش ازبکستان آن سرالش اون لاره بار، من اولاردن بیشتر ممکن. Özbek xalqımız şirinsöz, mehmandost, açıq köngül, dasturxonli xalq. Hammanın xonadonida bir piyola çay, bir burda non, şirin taom pişadi. To'ylarda, yaxshi kunlarda albatta ko'chadan kelgan mehmonga ham, yo'lovchiga ham bir piyola çay bor. Vadilerde bir çıkım aşkılarımız, dupbidek aşkılarımız, çayhane ekranımız, mazaklarımız, eşke kırsınlar. Ona meytardılar. Avukat her cöyde, aslı bir cöyde. Yaşım ulgaygende bildim. Her bir ananı parzant için pişirgen tağımı başka çeyken. Çünkü ona بالم گذب تیر لید، بالای سه آنام پشیر یاوقت مزاق لید. همه مزج یخش تام ل، شرین کلام ل، آتان ل مزجی سه، ازاق عمر ل نسبت س. سکت شو مزد دامی ترند س. وای زم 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 السلام علیکم قاتم لگن قاتم السلام علیکم چکب سلر کنگل لرنه منو تسیده آتین مین باب من بودیک بودیک منو کنگل کنگل سلر تسیده من اگر اوکیم من عزیز که باش باب شخص کمید زیانه من شد دامی کنی کل بزگه چه کرو چوکیم زور چود که نسل آب کنگنده آب کنگلیم نمزده همه همز حیرت تو قاری رویده چوندیم شنکه زون نسل بسین که زکونگیم ویدیت کردیم، ایچیم دیگم، دستان شو نکنیم بر زور خبانی زیلی مینیم برینزم برینزم، لباش باباش نکنیم، چوت که خبانیم بزه بودم اشتب، اشتب خورسم بکنیم، چوت نکنیم، خورسم بکنیم
Qalay birodan tuzum ajatdan ko'rishyotgan. Qalay ishlar? Qalay o'qat ichmisiz, jajjon? Sog'li yaxshi. Rahmat o'g'il. Birachkamiz aytdi, chota. Bir mazza qilaylik deb keldi endi. Qatlisan savka? Men Qoraqamishdanman, birat. Qoraqamishdan. Qoraqamishdan, ha. Sen yuzing tanish. Men o'rinda. Chiqinuv kasibas, bilasan? Chiqinuv kasibas. Otiz hoji emasmi? Zakir! Ben kukçeli kocu mısınız? Kukçeli kocu! Vay be! Ne işin lan? Ne işin lan? Okey. Hani ukağımıza ettim, bu kanı koşudan dedi. O kadar zakas kırış gelmedi. Okey. Bu kakir vaktı dedi. Kalesi. Ya ya ya. Normal, normal vabrecinin kodin. Hazırlık istekle diyor bu bak. Sistem açtırıyor. Aynen işte kalesi de çerçeve. Oturmazam çıkıyor. Yaşırsınlar mı, bardağı mısınlar? Kige ettiniz bir balakı bergendik. Ya kendim de kurs temas değildi. Bu da dagal atkımıydı panatkası. Yaş değil. Malatoy, malatoy. Ay düşünme, düşünme gitti dedim ha. Adam ile gel kaçsan var. Rahmet oğlan, rahmet. Lübboy buraya bekeli orası ya. Yapıyor. Ne mele yiyemek sizler? Okey, şimdi hocakız öz koyunuzu karar. Endi sizler yiyemekler, sana kovmekler. Öz için bir yakın yegeni geldi. Ay qara, hojigarimizlar bilan biz ko'rmaymiz. Bo'ldi, bo'ldi. Apaniyatga berib qo'ying, bir chiqing. Endi bizga keladi. Ya endi Taylab keladirg'on darajadamiz deb gapirdim. Yo'q, quladirg'onmiz sizni. Aytib boradirg'onmiz, yo'q, kelg'on. Ha, mana shu so'zda chiqib ketdi, o'zbek tili yo'qolib ketdi. To'g'ri. Вообще ты to'g'ri gapirasizdek, chotki. Konkretni gapirishki, o'zbek tili. Точно, точно. To'g'ri. O'zbek tili. Hayva gaybu, короче. Gapiramiz, bitta biz xizmatdamiz. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotlarini hisob kitobiga qaraganda 70% baxtsiz hodisalar uyni ichida bo'lar ekan. Ya'ni oila bilan. Lekin biz qiziqchilar shuni ishontirib aytamizki, 70% qiziq, hazil mutoyibalar aynan oilani davrasida bo'ladi.